Shanghay mezbonlik qilgan Butunjahon mobil kongressi davomida tadbir qatnashchilari Huawei yangi sotuv do'koniga tashrif berishdi. Showroomdan joy olgan yangi modeldagi Huawei smartfonlari, dinamikli ko'zoynaklar, sun'iy intellekt orqali ishlaydigan gadjetlar hamda aqlli uy qurilmalari mehmonlarni hayratda qoldirdi. Ular manzilda yangi texnologiyalarning xususiyatlari va foydali tomonlari bilan tanishtirildi. Uch kun davom etgan kongressda eng ko'p Huawei ko'rgazmasiga tashrif berildi va kompaniya taqdim etayotgan yangi avlod texnologiyalari juda ham katta qiziqish bilan kutib olindi. Bu esa Huawei kompaniyasining global tadbirlardagi yana bir muvaffaqiyatli ishtirokidan dalolat beradi.